Assalomu alaykum YouTube ahli, bu galgi loyihamiz pul o'tkazish tizimlari shaxobchasi biznesi. Ushbu biznes hozirda juda aktual deb bemalol aytishimiz mumkin. Sababi ko'pchiligimiz pulimizni cho'ntagimizda yoki hamyonimizda ko'tarib yurgandan plastik kartada ko'tarib yurishni xavfsiz hamda qulay deb bilmoqdamiz. Dar haqiqat pulimiz naqd bo'lsa-yu uni yo'qotib qo'ysak topilishi amri mahol. Ammo ushbu pullarimiz plastik kartada bo'lsa-chi, zudlik bilan bankka borib, yangi karta hamda pulimizni qaytarib olishimiz mumkin bo'ladi. Xullas, siz pul o'tkazmalari uchun dastur yaratib, mo'maygina pul ishlab olishingiz mumkin. Ushbu dastur orqali biznes qilishga nima deysiz? Xo'sh, ushbu loyiha sizga qiziqmi? Unday bo'lsa, yaxshilab o'rnashib oling, tomosha qilayotganingiz Jamoliddin Saydaliyev kanali. Qani bo'lmasam, boshladik. Sizga bu kabi dasturlar yaxshi tanish bo'lsa kerak. Masalan, bulardan Click, Payme, Oson va hokazolar. Xullas, pul o'tkazish deyarli har kuni murojaat qilishimiz mumkin bo'lgan sohalardan biridir. Pul o'tkazish ilovasini yaratish uchun dasturchi kerak bo'ladi xolos. Albatta, ushbu ilova yaratilgandan so'ng patent qilasiz hamda o'z ilovangizni ro'yxatdan o'tkazasiz. Shundan so'ng siz o'z dasturingiz orqali yaxshigina daromad olish uchun harakatni boshlayverasiz. Sizning dasturingizni dastur qiladigan va birinchi raqamli qiladigan narsa albatta bu reklama. Reklamaga qancha ko'p pul tiksangiz, shuncha ko'p daromad olaverasiz. Zero reklama biznesning tegirmonidir. Sizning dasturingizga raqobatdosh bo'ladigan 3 ta asosiy dasturlar bor. Yuqorida aytganimizdek, bular Click, Evolution, Payme va Oson dasturlari sizning asosiy raqobatdoshlaringiz bo'lishadi. Ammo ushbu dasturlarni ham dastur qilgan narsa bu albatta reklama. Esingizda bo'lsa, Click Evolution yangi chiqqan paytlarda pul o'tkazmasi 0.5% deya reklama qilishgan edi. Ushbu ilova chiqqaniga hali 1 yil bo'lmadi yoki 1 yildan ozgina o'tdi, ammo qolgan raqobatdoshlarini ortda qoldirdi va O'zbekiston bo'yicha eng ko'p ushbu ilovadan pul o'tkazilar ekan. Hozirda ushbu ilovada ham pul o'tkazmasi 1%, ammo ko'pchilik, hatto o'zim ham ushbu ilovani o'rnatganimdan buyon haligacha foydalanib kelmoqdaman. Xullas, siz ham boshida shu kabi skidkalar va bonuslar bilan ushbu bozorga kirib kelsangiz va ozroq vaqt o'tgach raqobatdoshlaringiz bilan bir xil xizmat ko'rsatsangiz ham sizga ulangan klientlar, ya'ni mijozlar o'zingizda qolaveradi. Hurmatli admin, ushbu ilovani yaratish uchun qancha pul ketadi va qancha daromad olsam bo'ladi deb savol bermoqchi bo'layotganingiz aniq. Xullas, ushbu ilovaning holatiga qarab dasturchilar ilovani 1000 dollardan 3000 dollargacha yaratib berishlari mumkin. Ushbu ilova uchun eng muhim narsa bu himoya. Ilovani qancha qimmatroqqa yasatsangiz, dasturchilar shuncha himoya tizimini kuchaytirib berishadi. Endi esa har doimgidek ushbu biznesning eng qiziq joyi bo'lgan foyda haqida gaplashsak. Pul o'tkazmasi 1% bo'ladigan bo'lsa va boshida bir kunda umumiy sizning ilovangiz orqali nechtadir inson 20 million so'm pul o'tkazsa 200 ming so'm foyda degani. Bir oyda esa ushbu summa 6 millionni tashkil qiladi. Bu summadan 5% daromad solig'i va boshqa mayda-chuydalar uchun 700 ming so'm, umumiy 1 million chiqarib tashlansa 5 million bir oylik sof daromad degani. Albatta, ushbu summa boshlanishiga eng kam hisobda hisoblandi. Keyinchalik ushbu ilovani birinchi darajali qilib raqobatdoshlaringizni ortda qoldiradigan bo'lsangiz, bir oyda 1-2 ming dollargacha daromad olishingiz mumkin bo'ladi. Hozirda bu biznesga kelajak biznesi deya qaralmoqda. Ushbu biznesdagi eng qiziq narsa shuki, siz hech narsa qilmaysiz va shunchaki kuzatuvchi bo'lasiz xolos. Qolgan ishni dasturning o'zi bajaradi. Hurmatli tomoshabin, siz bu kabi dasturlarga qanday qaraysiz? Foydalanasizmi yoki yo'qmi? O'z fikrlaringizni kommentariyada qoldiring va shu bilan birgalikda ushbu loyihamizning xato kamchiliklari hamda to'ldiriladigan joylari bo'lsa ham, o'z fikrlaringizni kommentariyada yozib qoldirishingiz mumkin. Bu galgi sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan lavhamiz hamda loyihamiz shulardan iborat edi. Video yoqqan bo'lsa like tugmachasini bosib qo'ying va albatta obuna bo'lishni unutmang. Bundanda qiziq loyihalar hali oldinda. Ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.